27-chi pora. Zoriyat surasining 31-chi oyatidan boshlanadi. Ibrohim dedi: "Ey elchilar, yumushlaringiz nedir?" Aytdilar: "Bizlar bir jinoyatchi qavmga, Lut qavmiga yuborildik. Loy sopolidan qilingan toshni ular uzra yog'dirishimiz kerak. Parvardigoring nazdida haddan oshuvchi kimsalar uchun har bir toshga belgi qo'yilgan, nomlari yozib qo'yilgan. Bas biz u joydagi mo'minlardan bo'lmuş kishilarni chiqarib yubordik. U joyda bir xonadondan, Lut xonadonidan o'zga musulmonlarni topmadik. Biz kofirlarni halok qilganimizdan so'ng alamli azobdan qo'rqadigan zotlar uchun u joyda alomat qoldirdik. Muso qissasida ham ibrat bordir. Eslang, biz uni aniq hujjat bilan Fir'avn oldiga yuborgan edik. U o'z arkoni davlatiga suyanib, iymon keltirishdan yuz o'girdi va Muso sehrgar yoki majnun dedi. Bas biz uni ham, qo'shinlarini ham ushlab, ularni dengizga otdik, g'arq qilib yubordik. U malomatga loyiqdir. Od qabilasi qissasida ham ibrat bordir. Qaysiki biz ularning ustiga yaxlit, foydasiz bo'ronni yuborgan edik. U bo'ron nimaning ustidan o'tsa albatta uni halok etib, xuddi chirigan suyaklardek qilib qo'yar edi. Samud qabilasining qissasida ham ibrat bordir. Qaysiki ularga man etilgan tuyani so'yib yuborganlarida bir vaqtgacha, ya'ni 3 kungacha tiriklik ne'matidan bahramand bo'lingiz deyilgan edi. Bas ular Parvardigorning amri itoatidan kibr qilishgach, qarab turgan hollarida ularni chaqmoq urdi. Bas ular qochish uchun tikka turishga ham qodir bo'lmadilar va hech kim tomonidan ularga yordam beriluvchi ham bo'lmadilar. Mazkur qavmlardan oldin Nuh qavmini ham halok qilgandirmiz. Chunki ular fosiq, itoatsiz qavm edilar. Osmonni biz qo'llar bilan barpo etdik. Darhaqiqat, biz qudratlidirmiz. Yerni esa yoyib, to'shab qo'ydik. Bas biz naqadar yaxshi yoyuvchidirmiz. Sizlar eslatma olishlaringiz uchun biz har bir narsani juft-juft qilib yaratdik. Ey Muhammad, ularga ayting: "Bas Allohga iymon keltirish uchun qochingiz. Albatta men sizlar uchun u zotning azobidan aniq ogohlantiruvchidirman. Alloh bilan birga yana boshqa iloh bor demangiz. Albatta men sizlar uchun uning azobidan aniq ogohlantiruvchidirman." Xuddi shuningdek, ulardan Makka mushriklaridan avvalgi kofirlarga
biror payg'ambar kelsa, ular ham albatta uni sehrgar yoki majnun deb. Men ulardan biror rizq istamasman va ular meni taomlantirishini ham istamasman. Zero Allohning o'zi Razzoq, rizq beruvchi, quvvatli va matin qudratlidir. Va siz zolim kofirlar uchun shubhasiz xuddi ilgari o'tgan kofir do'stlarining nasibalari kabi azobdan nasiba bordir. Bas ular mening azobimni qistamay qo'ya qolsinlar. Bas kofir bo'lgan kimsalarga va'da qilinayotgan kunlarida ularning hollariga Tur surasi Makkada nozil qilingan 49 oyatdan iborat. Tur tog' nomidir. Musa alayhissalom Alloh bilan shu tog'da so'zlashgan. U Misr Arab Respublikasining Sinay yarim oroli hududida joylashgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Qasam yod etaman, Tur tog'i bilan, bitilgan kitob Qur'on bilanki, u ochiq sahifadadir. Yana Baytul Ma'mur bilan, baland ko'tarilgan tom osmon bilan va to'lqinlangan dengiz bilanki, Rabbingizning azobi qiyomat kuni shubhasiz voqea bo'luvchidir. Uni daf etuvchi kuch yo'qdir. U kunda osmon aylanur, tog'lar ham fazoda to'zon kabi sayr qilur. Ana o'sha kunda payg'ambarlarni inkor etuvchilar holiga voy. Ular zalolatga cho'mib, beparvo o'ynab yuradigan kimsalardir. U kunda ular jahannam olovi sari haydalurlar. Ularga deyilur: Sizlar yolg'on deb yurgan do'zax mana shudir. Qani, bu ham sehrmi? Yoki sizlar ko'rmayapsizlarmi? Unda kuyingiz. Endi uning azobiga xoh sabr qiling, xoh sabr qilmang, sizlarga barobardir. Sizlar faqat o'zlaringiz qilib o'tgan qilmishlaringiz jazosi. Olursiz. Taqvodor zotlar esa bog'lar va ne'mat ularga aytilur: Sizlar qilib o'tgan yaxshi amallaringiz sababli bemalol yeb ichingiz.
qator surelarda yastangan hollaringizda. Biz ularga oppoq yuzli, katta va chiroyli ko'zli xur qizlarni juft qilib berurmiz. O'zlari iymon keltirib, zurriyotlari ham ularga iymon bilan ergashgan zotlarga o'sha zurriyotlarini ham qo'shamiz. Ularga qilgan amallaridan birorta narsani kamaytirmaymiz. Har bir kimsa o'zi qilgan ishi bilan garovlangandir. Yana biz ularni ko'ngillari istaydigan meva va go'sht bilan quvvatlantiramiz. Ular u joyda shunday sharob to'la qadahlarni talashurlar, qo'lma-qo'l qilib ichurlarki, unda na behuda gap va na gunoh ish bo'lur. Ularning ustida go'yo sadaf ichida yashiringan gavhardek pok va xush surat g'ulomlar aylanib xizmat qilib yurar. Ular suhbat asnosida bir-birlariga qarab savol-javob qilishur. Ayturlar, haqiqatan bizlar ilgari dunyoda oilamiz orasida Alloh azobidan qo'rquvchi edik. Mana Alloh bizlarni mamnun etdi va bizlarni samum do'zax shamolidan sakladi. Dar haqiqat bizlar ilgari dunyoda unga duo qilar sollarga eslatma beravering. Chunki siz Rabbingizning ne'mati sababli kohin, folbin ham, majnun ham emasdirsiz. Balki ular mushriklar, Muhammad shoirdir. Bizlar unga zamon hodisotlari yetishini kutarmiz, derdilar. Ayting, kutaveringiz, men ham sizlar bilan birga kutuvchilardandirman. Balki ularni aqllari mana shunga buyurayotgan. Ular baribir iymon keltirmaslar. Bas agar rostgo'y bo'lsalar, o'zlari ham unga o'xshash biror gap, kitob keltirsinlar-chi. Yoki ular hech narsadan, ya'ni yaratuvchisiz yaralib qolganmilar? Yoki ular o'zlari yaratuvchimilar? Yoki osmonlar va yerni ham ular yaratganmi? Yo'q. Ular baribir iymon keltirmaslar. Yoki ularning huzurida Rabbingizning xazinalari bormi? Yoki ular butun borliqni boshqarib turuvchimi? Balki ularda chiqib farishtalar so'zini eshitib oladigan narvon bordir. U holda ularning eshitib oluvchisi aniq hujjat keltirsin. Yoki ularning huzurida g'ayb ilmi bo'lib, ular undan ko'chirib yozib olayotirlarmi? Yoki ular
sizni halok qilish uchun biror hiyla qilmoqchimini? U holda o'sha kofir bo'lgan kimsalarning o'zlari hiylaga uchragaylar. Yahud, ular uchun Allohdan o'zga iloh bormi? Alloh ularning shirklaridan pokdir. Agar ular ustilariga osmonning bir parchasi tushayotganini ko'rsalar ham, bu Allohning azobi emas, qalin bulutdir derlar. Bas ey Muhammad, siz ularni to o'zlari halok qilinadigan kunlariga ro'baro bo'lgunlaricha qo'yib bering. U kunda ularning hiylalari hech foyda bermas va ularga yordam ham berilmas. Albatta zolim, kofir bo'lgan kimsalar uchun bundan qiyomatdan ilgari dunyoda ham azoblar bordir. Lekin ularning aksariyati buni bilmaslar. Ey Muhammad, siz Rabbingizning hukmiga sabr qiling. Zotan siz bizning ko'z o'ngimizda, himoyamizdadirsiz. Tongda uyqudan turgan paytingizda Rabbingizga hamd bilan tasbih ayting. Shuningdek, tundan ma'lum vaqt ajratib va yulduzlar yuz o'girgach, botgach, saharda ham unga tasbih ayting. Najm surasi Makkada nozil qilingan 62 oyatdan iborat. Najm yulduz degani. Surada kelgan eng ajib ma'lumotlardan biri bu Me'roj kechasining ta'rifidir. Ya'ni Muhammad alayhissalom Makkadan to Masjidi Aqsogacha, so'ngra u yerdan osmonlar uzra parvoz qilib, Alloh buyurgan joygacha samoviy sayr qilgan kecha ushbu surada bayon etiladi. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Botib ketayotgan yulduz bilan qasam yod etamanki, sizlarning sohibingiz Muhammad zalolatga ketgani ham yo'q, yo'ldan ozgani ham yo'q. Yana u Qur'onni xom xayoldan olib so'zlayotgani ham yo'q. U Qur'on faqat Alloh tomonidan nozil qilinayotgan, tushurilayotgan bir vahiydir. Unga tilovatni mustahkam quvvatga ega bo'lmish zot Jabroil ta'lim berdi. U husn va iqtidorga ega farishtadir. Bas u samoda o'z suratiga kirib turdi. O'zi oliy ufqda edi. So'ngra yaqinlashib pastladi. Bas Muhammadga ikki kamon oralig'idek yoki undan ham yaqinroq bo'ldi. Bandasiga Muhammadga Alloh tushurgan vahiyni keltirdi. Ko'rgan narsasida qalbi yolg'onchi bo'lmadi. Ko'zi bilan Jabroilni yoki qalbi bilan Allohni ko'rdi. Endi sizlar, ey mushriklar, payg'ambar ko'rib turgan narsasi ustida u bilan tortishurmisiz? Qasamki, Muhammad Jabroilni ilk bor yerda ko'rgach, yana ikkinchi bor ko'rdi.
سیدرت المنتها درخت آلده ده. ماوا باغی هم اوشه درخت نین آلده ده در. اوشنده سیدره درختنه اورگن نرسه نور یاکی آلتن پرندلر اورب آلگنه ده. پیغمبرنین کوزه چتگه آگنه هم یک اوز خددن آشگنه هم یک. در حقیقت او اوشه ساده پروردگارنین بیوک علامتلرنه کرده. ای مشرکلر کردینگیز مه سنملرینگیز لات عزانه و یعنی اوچونکیلری بولمش مناتنی ارکک جنسی سیزلرنیکی یو ایال جنسی او زاتنیکی مه او حالده بو عدالتسیز تقسیم کو او ناملر فقط سیز اوزینگیز و آتا بابالرینگیز قویب آلگن ناملردر الله اولر الاخ ایکنی حقیده برار حجت چرگن ایمز. او مشریکلرگه پروردگارلری تامانیدن هدایت قرآن کلیب ترگن حالده اولر فقط گمانگه و هوایی نفسلرگه یعنی ارگشمکده. یا کی انسانگه آرزو کرگن نرسسی حیاتده واقع بوله بیردمه؟ بس آخرت هم دنیا هم یالغز الله که قرشلیدر. آزمانلرده کنچدن کنچه فرشتلر بولیب اوشالرنی شفاعتلری هم الله اوزی خاخلگن و رازی بولگن کشیلرگه شفاعتگه ایزن برمگونی که فایده برمز. در واقع آخرتگه ایمان کلترمیدیگن کمسلر فرشتلرنه ایال نامه بلن اتیدلر. حال بو کی اولر چون بو حقته برار بیلم حجت یکدر. اولر فقط گمان تخمینگه ارگشورلر خالص. گمان اسه اصلا حقیقت ارنگه اتمس. بس ای محمد بزنین اسلتمالرمزدن یوزو گروب کتکن و فقط دنیا حیاتنه گنه استگن کمسلردن واس کچی. اولرنین علمدن یتکن جایلری منش شد. البته ربینگیزنین اوزه اونین یولدن آزگن کمسلرنه یخش بلوچی در و او هدایت تابکننه هم یخش بلوچی در. آسمانلردگی و یردگی بار نرسلر فقط الله نیکی در. او یامانلیک گناه قلب اوتگن کمسلرنه قلگن عملاری بلن جزالگی و ازگو عمل کلگن زادلرنه گزل سواب جنت بلن مکافات لگی. اولر جنت اخلی کچیک خطالردن امس کده گناهلر و فخش اشلردن یراق یوردگن زادلردر. البت در ربینگیز مغفرت کین زاددر. او آدمنی یردن تپراکتن پیدا قلگن پیددن آق و سیزلر آنالرینگیز قارنیدن حامله بولگن پیدینگیزدن آق سیزلرنی یخشی بلوچیدر. بس سیزلر اوزلرینگیزنی آقلمای قویه قالینگیز. او تقوادار کشیلرنی یخشی بلوچیدر. ای محمد کردینگیز مه کم ایماندن یوز اگرب کتده و از گینه مال بیرب که این شرط کلینگن مالنی بیرشنی توختده. اونین خزورده غیب علمی بارمده که
u undan kelajakni ko'ra olsa, yoki u Musa sahifalaridagi narsalardan bexabarmi? Yoki vafodor zot Ibrohimning sahifalaridan hammi? Ularda yozilgan ediki, hech bir ko'taruvchi gunohkor o'zga jonning yukini, gunohini ko'tarmas. Insonga faqat o'zi qilgan harakatigina mansub bo'lur. Uning qilgan sa'yi harakati yaqinda qiyomatda ko'rinur. So'ngra u to'la jazo yoki mukofot olur. Albatta oxirgi manzil yolg'iz Rabbingiz huzuriga qaytishdir. Albatta kuldirgan ham, yig'latgan ham uning o'zidir. Albatta o'ldirgan ham, tiriltirgan ham uning o'zidir. U erkak va ayol juftlarni yaratgandir. Shitob bilan chiqadigan nutfa manidan albatta qiyomatda ikkinchi bor paydo qilish ham faqat uning zimmasidadir. Albatta boy qilgan ham, badavlat qilgan ham uning o'zidir. Albatta shero yulduzining parvardigori ham uning o'zidir. Haqiqatan u avvalgi Ot qabilasini halok etdi. Yana Samud qabilasini ham, bas ulardan birortasini tirik qoldirmadi. Yana u ilgari Nuh qavmini ham halok qilgan edi. Chunki ularning o'zlari o'ta zolim va tug'yonga ketgan kimsalar edi. Yana u zot ostin ustun bo'lgan qishloqni, Lut qavmini ham halok etgan. Uni o'ragan narsa yog'ilgan toshlar bilan o'rab tashladi. Bas ey inson, Parvardigoringning qaysi ne'matlari haqida shubha qilursan? Bu Muhammad ham avvalgi ogohlantiruvchilardan bir ogohlantiruvchidir. Yaqin bo'luvchi qiyomat yaqin qoldi. Uning uchun Allohdan o'zga ochuvchi biluvchi yo'qdir. Ey mushriklar, hali sizlar mana shu gapdan, Qur'ondan ajablanayapsizmi? Yig'lamasdan kulayapsizmi? G'ofillik holingizda-ya. Bas Allohga sajda va ibodat qilingiz. Qamar surasi Makkada nozil qilingan 55 oyatdan iborat. Qamar oy degani. Surada oyning ikkiga bo'linib mo'jiza yuz bergani haqida oyatlar bo'lgani uchun nomi shunday atalgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Qiyomat yaqinlashdi. Mana iloh mo'jiza sifatida oy ham bo'lindi. Agar ular Quraysh kofirlari biror mo'jiza ko'rsalar, yuz o'g'irurlar va bu davom etayotgan sehr-ku derlar. Ular payg'ambarni inkor etdilar
و هم حیاللرگه ارگشدیلر هر بر ایش قرارنه تاپوچیدر اولرگه تاریخی خبرلر کلگن و اولرده یاوزلیکتن تاقیق باریده قرآن یتوک حکمت منبعی بولسه ده آگاهلانترشلر فایده برمده ای محمد Endi siz ulardan yuz o'g'iring. Chaqiruvchi Isrofil notanish narsaga hisob-kitobga chaqiradigan kunda, qiyomatda ular ko'zlari qo'rquvdan quyiga boqqan hollarida go'yo to'zigan chigirtkalar kabi qabrlaridan chiqib kelurlar. Chaqiruvchi tomoniga shoshganlaricha borar ekanlar, kofirlar bu og'ir kundir derdilar. Ulardan Makka kofirlaridan oldin Nuh qavmi ham uni inkor etgan edi. Ular bandamiz Nuhni yolg'onchiga chiqarishib, u bir majnun dedilar. و او پیغمبرلیک اجراسدن توسلیب قالده. شنده او پروردگارگه من مغلوب درمن یاردم قلگن دیب دعا قلده. بز آسمان دروازلرنه تنمسز قیلوچی سو بلن آچپ یباردیک. ینه یردن بلاقلر چکارب قویدیک. Bas osmon va yer suvi taqdir qilib qo'yilgan bir ish uzra uchrashdilar. Uni Nuhni esa taxtalar va mixlar yordamida yasalgan kemada ko'tardik. U kema bizning ko'zlarimiz o'ngida himoyamizda suzar. Bu inkor qilingan kishi Nuh uchun mukofotdir. Biz uni kemani bir alomat qilib qoldirdik. Bas eslatma oluvchi bormi? Bas mening azobim va ogohlantirishlarim qanday ekan? Haqiqatan Biz Qur'onni zikr eslatma uchun oson qilib qo'ydik. Bas eslatma oluvchi bormi? Od qabilasi ham payg'ambarni inkor etdi. Bas mening azobim va ogohlantirishlarim qanday bo'ldi? Biz ularning ustiga davomli nahs shum kunida bir dahshatli bo'ronni yubordik. U odamlarni sug'uriluvchi xurmo daraxti tanalaridek sug'urib ketar edi. Bas mening azobim va ogohlantirishlarim qanday ekan? Biz Qur'onni zikr eslatma uchun oson qilib qo'ydik. Bas eslatma oluvchi bormi? Samud qabilasi ham ogohlantirishlarni yoki payg'ambarlarni inkor etdi. Bas aytdilar, bizlar o'zimizning oramizdagi bir odamga ergashamizmi? U holda bizlar haqiqatan ham gumrohlik va nodonlikda bo'lurmiz-ku. Bizlarning oramizdan o'shanga eslatma vahiy tashlanibdimi? Yo'q, u kazzob va kibrlidir. Ular ertaga oxiratda kim kazzob va kibrli ekanini bilib olur. Biz ularni sinash uchun bir tuya yuboruvchidirmiz. Bas ey Solih, sen ularni kuzat va aziyatlarga sabr qilib tur.
suvning ular bilan tuya o'rtasida taqsimlab qo'yilgani va har bir ichishga navbat bilan hozir bo'lish lozimligi haqida ularga xabar bergan. So'ngra ular Samud qabilasi o'zlarining bir sherigini tuyani so'yishga chorlagan edilar. U ishga kirishdi va tuyani so'yib yubordi. Bas ularga mening azobim va ogohlantirishlarim qanday bo'ldi? Biz ularning ustiga bir qichqiriq yuborgan edik. Ular xuddi qoraning cho'plari kabi yakson bo'ldilar. Biz Qur'onni zikr eslatma uchun oson qilib qo'ydik. Bas eslatma oluvchi bormi? Lut qavmi u keltirgan ogohlantirishlarni inkor etdi. Darvoqe, biz ularning ustiga toshli bo'ron yubordik. Illo Lut oilasigagina tong saharda najot berdik. Bu bizning huzurimizdan bo'lmish ne'matdir. Shukr qilganlarni mana shunday mukofotlaymiz. Lut bizning azobga tutishimizdan ularni o'z qavmini ogohlantirgan edi. Ammo ular ogohlantirishlarga yoki elchilarga shubha bilan qaradilar. Ular undan Lutdan mehmonlarini nafsni qondirishga undashni so'radilar. Bas biz ularning ko'zlarini ko'r qilib qo'ydik. Bas mening azobimni va ogohlantirishlarimni totib ko'ringiz. Haqiqatan erta tongda ularga Lut qavmiga ustuvor azob keldi. Bas mening azobimni va ogohlantirishlarimni totib inkor etib ko'ringiz. Biz Qur'onni zikr eslatma uchun oson qilib qo'ydik. Bas eslatma oluvchi bormi? Fir'avn zodagonlariga ham ogohlantirishlar yoki payg'ambarlar keldi. Ular bizning mo'jizalarimizni inkor etganlaridan so'ng biz ularni kuchli va qudratli zot ushlashi bilan ushladik, jazoladik. Ey Makka ahli, sizlarning kofirlaringiz ana ulardan yaxshiroqmi yoki sizlar uchun samoviy kitoblarda oqlov vasiqasi bormi? Balki ular biz yenguvchi jamoatdirmiz deyishar. Yaqinda o'sha jamoat yengilib ortlariga qarab qochib qolurlar. Bugina emas, balki ularga jazolashga va'da qilingan vaqt qiyomatdir. Qiyomat esa yanada halokatli va achchiqroqdir. Albatta, jinoyatchilar gumrohlik va xatolikdadirlar. Ular yuz tuban hollarida do'zax sari sudraladigan kunda ularga do'zax ta'sirini totib ko'ringiz deydi. Albatta, biz har bir narsani o'lchov bilan yaratdik. Bizning farmonimiz faqat birgina bo'l degan so'zdir. Muddati ko'z yumib ochguchadir. Biz sizlarga o'xshash guruhlarni halok qildik. Bas eslatma oluvchi bormi? Ular qilgan har bir narsa
bitkilarda nomi amollaridadir. Har bir kichik va katta ish lavhul mahfuzda bitilgandir. Albatta taqvodorlar jannatdagi bog'larda va daryolar uzradirlar. Ular qudratli podshohning Allohning huzuridagi sadoqat maqomida bo'lurlar. Ar-Rahmon surasi Madinada nozil qilingan 78 oyatdan iborat. Ar-Rahmon Allohning go'zal ismlaridan biri. Surada Alloh taolo inson va jinlarga bu dunyo va oxiratda ato etgan va etajak ne'matlaridan ba'zilarini eslatib, 31 marta bas Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz deydi. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Ar-Rahmon mehribon zot Qur'onni ta'lim berdi. U insonni yaratdi. Unga bayonni, nutqni ta'lim berdi. Quyosh ham, oy ham aniq hisob bilan sayr qilur. Poliz ekinlari yoki yulduzlar va daraxtlar ham Allohga sajda qilur, bo'yin sunur.